7,5 millionlik skuterlarni boshqa varianti. 5 ta 32, 20lik bilan jihozlangan. Mana sherigi 32lik bilan. 5 ta 32lik amperli akkumulyator bilan jihozlangan. Balonlari nisbatan kattaroq, atrofi дуга bilan o'ralgan, лобовой, боковой hamma narsa bor. Orqasida, mana, ko'ryapsizlar, katta бачок i. Ikki kishilik, ikkinchi o'rindiq uchun alohida ножка. Oldidagi водитель uchun o'zi yo'q. Mana bu boshqa varianti. Bu hozir eng ko'p sotilgan modeldan. Bu ham kichkina balon edi, hozir katta balon bo'lib kelgan. Saka diskali, oldi orqalarida mana ножка lari boridan, лобовой, боковой и sumkachasini ko'ryapsizlar. Orqa бачок ni. Bagaj deydimi endi. Bu ham 20likdan 6 ta jihozlangan. Bunda ham xuddi shunaqa 6 ta 20lik bilan jihozlangan. 20 akkumulyator, 20 amperlik. Bu narxi 8 million, 7,5 million sherigi. Manzilimiz Qarshi Quruq, Samarqandda. Bemalol kelaverasizlar. Telefon nomeri pastda qoldiraman.